O, bismillah. Qani, bugun kuniga. Xo'p, bugun kuniga 16 noyabr. Siza Fishingning navbatdagi musobaqasi. To'rt o'rin. Ha, shu mana kattasini chiqaring. Kattasini qaysi biriga ishonsangiz, shuni chiqaring. Aka, siz ham kattasini chiqaring. Xohlagan qo'yib ko'raveradi, to'g'rimi? Ha, xohlasa ikkovini ham qo'yib ko'raveradi. O'zi ham to'rtta o'rnimiz bor. Eng kichkina baliq ham bor. Katta lekin aka sizni bu. Xo'p, qani, to'xta, to'xta, to'xta endi. To'xta. 1 kilo 480. Olib turing, aka. 1 kilo, 1 kilo 480 birinchi o'rin bo'lishi mumkin. Xo'p, akamizniki 1 kilo 520 ekan. 1 kilo 540 ekan. 520 ekan deng. 520. Bu olib kelinglar, baliqlarni akalar. 1 kilo 520 hozir birinchi o'rinda turibdi. 1 kilo 520. 1 kilo 480. 1 kilo 480 ikkinchi o'rinda turibdi. Akalar, birinchi, ikkinchi. Qani, bismillah, qancha keldi? Ha, bu 2 kilo. To'xta endi. 1 kilo 660 birinchi o'ringa chiqib qoldi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi bo'lib turibdi hozir. Hozir. Bitta qo'yib ko'raveraylik. Hozir mana endi bilib beraylik, keyin qo'y. Chiqarish kerak ekan. Chiqarish kerak ekan. Qani, mana. 1 kilo 860. Ha, birinchi o'ringa chiqdi. Aytdim. Hali. Qo'y, qo'ying. To'xtab tur. 1 kilo 220. Yo'q, bu to'rga ham tortmadi bu. Undan kattasi yo'qmi? Buni olib qo'yavering. Ha, u ham. Yo'q, bu ham tushmadi. 1 kilo 240. Hop, 1 kilo 800 qancha ham bor hozir anaqada. Qani? Hop, 1 kilo 500 uchinchi o'rinda turibdi. 1 kilo 800 bu to'rga ham Mana ham qo'yaylik. Ham bo'lmadi bu. Akamiz ikkita olgan ekan, mana shu akalar hali ikkita olganini ham 500, hali 1 kilo 500 nechisi qo'ydi bitta akamiz. Chapib qo'yma, qoramda. Ikkinchi o'rin olib tursin mana. 1 kilo. Bo'ldi, 1 kilo 100 ekan. Ha, bu mana bu yerdan bitta bor ekan. Olib kelinglar, qani. Mana hoji akamizning kattasi. Qo'y endi. Aytdi, vali katta desam, nima aytdi? Ay, 2 kilomi? 1 kilo 800 chiqyapti. 1 kilo 800 20. 20 akamiz. Ikkinchi o'ringa chiqib ketdi ekan. Ya 1 kilo 900. 1 kilo 540, yo'q, 3ga ham, 3ga ham ilashmay qoldi. Tushunmadim. 3ga ham ilashmay. Ya, sho'ring, bo'laverdi. 60 akamiz. Bunomida balki birinchi o'ringa deganimiz. Uchinchi o'rin bo'ldimi? Mo birinchi o'ringa deganimiz, ana ikkinchi o'rin. Aka, yaxshi kunlarga ishlating. Mana shu bergan homiylarning haqqiga duo qilib qo'yasiz. Ikkinchisi 1 kilo 820. Mana akamiz. Akam muborak bo'lsin, yaxshi kunlarga ishlating, aka. Biz rozimiz, siz ham rozi bo'ling. Uchinchi o'rin. Ashi. Uchinchi o'rin 1 kilo 600 60. 1 kilo 660 mana uchinchi o'ringa. Qulluq bo'lsin. Omadingiz bersin. 1 kilo 500. Yo'q, 1 kilo 500. Muqim aka, to'xtang. Ko'rding? Ko'rsatami? 20. Bir xil ikkovi bir xil kelyapti. Ana akani ham qo'yinglar. 10 grammini ayt, bu haligi Bu 10 grammini aytmaydi. Aytadigan osonroq. Bu ham bor, 320lik ana, yana bitta. Qani, ketdi. Bering endi, qora aka. Mana orqangizda. Bu akamiz mana eng kichkina baliq Mo'min aka oldi. Qulluq bo'lsin. Aka, kam qo'ydik. Qulluq bo'lsin. Mana aka. Uchovini bitta rasm. To'rovini bitta akam. Bo'ldi, keling, aka.